すげえ遠からって、ブザーミュー、ブズミーの。のトール触る。のトール触る。ムラオホテルのオプサンタハラスナダムでヤングオシャゲンギャいや、ブズミーで。のトール触る。ムラオホテルのグファド。Sigaret haram. Haram narsani tahoratga aloqador qilib savol qilinmaydi. Hozir fiqhiy masala bo'yicha tahorat sindirmaydi desangiz, sigaret cheksa bo'lar ekan degan xulosa chiqaradi odamlar. Tushunyapsizmi? Aroq ichib yorsa ham tahorat sinmaydi, masbuq bo'lmasa. Bir piyolada suv turibdi, chanqagan, bir masdan ichib yordi u. Aroq harom, muttafaqun alayhi haromligiga. Ichib yordi, ichib yutib olgandan keyin bildi aroq ekan. Tahoratni yangilaydimi desa, masbuq bo'lmasa yangilamaydi. Nimaga? U najosat kirdi unga. Kirsa tahorat sinmaydi. Najosat chiqsa tahorat sinadi. Sigaret ham u tahoratni aslan sindirmaydi. Fiqhiy ma'noda. Bu degani sigaret cheksa bo'laveradi degani emas. Bu savol anaqa savol deyiladi. Subliminal savol. Subliminal. Bilasizmi subliminal nima? Subliminatsiya degan narsa bor. Men sizga bir narsani ko'rsataman, maqsadim boshqa narsa. 25-kadr deydi buni. Savolni beradi, javobidan boshqa narsa chiqarib yuboradi o'zi. Savoldan maqsad tahorat sinish sinmasligi emas, sigaret chekishga yo'l topish u. Tushundingizmi? Musulmon odam ziyrak bo'ladi. Alloh taolo tahoratni tuhur dedi. Innalloha yuhibbut tawobin va yuhibbul mutatahhirin dedi. Bir oyatda muttahhirin dedi. Tahoratli odamlarni maqtadi Alloh taolo. At-tuhur shatrul iymon degan payg'ambar alayhissalom. Poklik iymonni yarmi. Poklik bu tahorat iymonni yarmi. Shunaqa ajoyib iymonni yarmi bo'lgan, Alloh taolo yaxshi ko'rgan tahorat sifatlariga qattagi bir xabis sigaretni tashbih qilish to'g'ri emas. Musulmon insonni farosatiga ta'sir qiladi bu gap. O'shaning uchun doim shu so'ralsa, birinchi noto'g'ri savol deyish kerak. Savol noto'g'ri, sigaret harom. Harom. Anaqa ham qaramay, chilim. Ikki barobar bo'lsa. U chilim narguli deydi, u sigaretdan yomon u. Uni nikotini bundan yomon. Hozir bir ikkilar aytadi, men dedi ularni mevali nima qo'yaman dedi haligi. Nima edi? To'rt narsasida. Mevali dedi meniki dedi. Aroqqa limon siqib ichgan deydi. To'g'ri. Limonsiz halol bo'lib qolmaydi-ku. To'g'ri. Shunaqa hadislar bor. 40 kungacha ibodat qabul bo'lmaydi degan ma'noda hadislar. Bu tahdid ma'nosida, hali odamni cho'chitish ma'nosida, ehtiyot bo'lish ma'nosida. Meditsina sohasi ham aytadi, bir insonga bir narsa yeysangiz, uni ta'siri 40 kungacha turadi. Ichkilikniki ham shunaqa. Alloh asrasin, undan ehtiyot bo'lish kerak. Endi u baribir qabul bo'lmasa ekan deb o'qimay qo'ymaslik kerak. Qabul bo'lmasligi boshqa narsa, sanog'ini alohida so'rashlik boshqa narsa. Masalan, juma kunida hadis bor. Juma kunida imom xutbaga chiqqan paytida gapirgan odamni jumasini savobi yo'qoladi. Bu degani juma o'qimay qo'yursa bo'ladi degani emas. Jumani sonini o'takan bo'ladi, ajri yo'q unga. Gapirgan odamni, xutbada gapirgan odamni savobi soqit bo'ladi. Hadis bu. Gapirgan odamga jim tur degan odamni ham jumasini savobi soqit bo'ladi. Chunki jim tur degan ham gapiryapti. U ham gapiryapti, javobdan chiqyapti. Jim tur ham demaydi, indamaydi. Buni ilmini bilish kerak o'zi odam, o'zi indamaslik kerak. Yelkadan oshib o'tish. Ular ham karohatli ishlar, makruh ishlar. O'sha bu degani o'sha jumani o'qimasa bo'laveradimi degani emas. Ana hadis ham shunga o'xshagan. 40 kun ibodatini ajridan mahrum bo'ladi degani. Lekin sanog'i so'raladi baribir. Sanog'i so'raladi. Qiyomat kunida namoz albatta so'raladi.